Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, YouTube kanali ishqibozlari akalar. Bugun hafta kuniga shanba 30 may 2026-yil. Biz video syomkalarimiz har doimgidek o'zimiz xonadonimizdan olib boryapmiz akalar. Bugun o'zimizga Xudo xohlasa akalar 10 don 11 dona mana bunaqa toza Qirg'izistonni qo'ydan olaman degan akalarimizga qo'ylarni udorlardan bir pachka keldi. Soni 11 dona akalar, bitta afg'oni bor ichida. Xo'p, qo'ylarimiz 3 kun bo'ldi kelganiga, yeb ichishini, sog'lig'ini sinab, hamma yog'ini tekshirib olib, mana endi video qilyapmiz. Xo'p, soni 11 dona, yoshlari 2 tishdan 6 tishga to'g'ri. Bir dona mana shu yerda 8 tishi bor akalar. Mana shu qo'yimiz 8 tish, qolgani mana shular 4 tish. Mana 2 tish, mana shunisi ham. Xo'p. Soni 11 dona. Bo'ylari 85 plyus 90 ga yaqinlari ham bor ichida. Mana shular 90 chiqaveradi xotirjam. Yuzlariga ham e'tibor berasizlar akalar. Xo'p. Juda hurkak qo'ylarimiz shasht. Xo'p, mana 2 tish, 4 tish, 6 tishga to'g'ri. Bir dona 8 tishi bor. Xo'p, bo'ylarini aytdik 85 dan 90 ga to'g'ri bor akalar. 90 chiqadiganlar bor. Mana shu 90 xotirjam chiqadi akalar. 2 tish, 4 tish, 6 tishga to'g'ri. Qisir bo'g'ozlig'i akalar. Ichida bo'g'ozi ham bor, qisiri ham bor. 50 ga 50. Ko'p o'zi yelin solib qolibdi qo'ylarimiz, bo'g'ozlari ham bor akalar, xudo xohlasa. Narxiga keladigan bo'lsak akalar, bir joyga bo'ladigan bo'lsa, hammasini 9 million so'mdan xayri ham bor. Optimiga bir joyga 9 million so'mdan mana shu qo'ylarimiz xayri bor akalar. Yakkalab oladiganlarga kelishiladigan joyi bor akalar. Kimga qiziq bo'lsa ekranda nomerga bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Kelib ustida ko'raman deganlarga lokatsiya tashlab beriladi akalar. Lokatsiyalar bemalol kelib ko'raverasizlar qo'ylarni qaranglar akalar. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa ekranda nomerga aloqaga chiqib mana shunaqa qo'ylar ishqiboz oshnalarga, do'st birodarlarga tashlab qo'yasizlar akalar. Mana qo'ylar qaranglar uzunlig'ini. Kimga qiziq bo'lsa akalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Soni 11 dona, bir dona mana qora qizil kashtanidan bor, qolgani mana shu Qirg'iziston Bishkekini qo'ylar akalar. Hammasi mana qulog'ida birkalari ham bor. Kimga qiziq bo'lsa ekranda nomerga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ikkinchi partiyamizga ham bundan ham zo'rlari bor. Qirg'iziston Bishkekdan qo'ylarimiz o'tdi akalar. Mana xudo xohlasa soni beyda 11 dona. Yoshlari 2 tish, 4 tish, 6 tishga bo'lgan akalar qo'ylarimiz. Bo'ylari 85-90 atrofida qo'ylarimiz. Mana shular 90 chiqadi. Soni 11 dona, narxi 9 million so'mdan xayriga o'tib beradigan joyi bor. Kimga qiziq bo'lsa ekranda nomerga aloqa chiqaverasizlar akalar.